iş oldu. Çıraylık görünüşlerini tapıp aldım. Endi qarasıqın sakın. Paravuz bek yaxşı narsa. Ben onu bek yoqturma. Paravuz için keşif qilgan. Bunu vat keşip kalganı değil mi? Sattınsı? Çiğdal kana? Ya, hada dedim. Her az George Stevenson keşip kalgan bolsa gerek. O qandaq keşif qilgan? Bunu... Aka, sen mi oqmamsın? Yanılı memden sonra bakaylı ya. Bana George Stevenson gerek. Emdi oldu. Go. Ya. Yaxşımısılar? Men George Stevenson'ның mimi. Men sizlarga paravuzning qandaq keşif qilinganligini so'zlab beray. Obdan anlanglar. Ushqandek chapqin paravuz. Asrning boshlarida xonlarda ko'mir qazg'icha yig'ilib qolgan sun'iy o'r mashinasi bilan o'tiliq chiqarib turishga to'g'ri keladi. Ishlamak noiti beatdi. Bu yeni tipdagi o'r mashinasimi? Yeni aldingizmi? Shundoq. Qandaqka? Chiroyliqmika? Men sinab baqaymi? O'r mashinasini sen mi bilamsan? To'la chaqchaq qilma. Azroq bilaman. O George Stevenson bo'ladi. Uning dadisi xangda o'r mashinasiga o't qilaydi. George Stevenson kichigidan tatib dadisining kendi yurib, keyin u dadisining obdan yordamchisi bo'lib qolgandi. Bu o'r mashinasining yetersizlikleri ko'pkan. Harakatlantirgan bilan muaplashmasmikin? Nima da'vatsan? Sen degan bir yordamchi tursan, nimani bilatding, ha? Yo'lga qarab tur. Hozir harakatlantirman. Voy, nima bo'lgandi bu? Voy, nima endi bu, ha? Qaranglar, men bayıldım demaganmidim. Rost, yanlar Stevensonning degani to'g'ri ekan. Asta, meni toza nas bostida. Yangi tipdagi bu o'r mashinasini yuqorbada arang olgan tursam, endi qanday qiliq? Kirsam bilamdi, taftish efendi. Sen meden neymiş? Yelqi yeni tipdagi o'r mashinasini men yasab baqay. Yasab baqay? Bo'lmaydi. Ustalar yasayanmagan narsani sen qandoq yasay olaysan, ha? Mening ishonchim komil, yasay olayman. Nima, rasma? Men bir aplashib baqay. Xeyr, ishlash gap qilyapsan. Bo'pti. Yassang yasab baq. Ma'qul emsa. Shu chaqlar o'r mashinasi endili keşif qilingan chaqlatdi. O'r mashinasini Angliyalik James Watt keşif qilgandi. Bir qatim Watt chegin qapig'ining o'rining kuchida ko'tarilganligini ko'rib qilib, o'rning kuchidan foydalanish niyatiga keldi. Shuning bilan u o'zliksiz tadqiq qilib, oxiri o'r mashinasini yasab chiqdi. Stevenson kichigidan tatiblar o'r mashinasiga qiziqardi. Lekin u oilasining namratligidan o'qish imkoniyatiga ega bo'lmaydi. Shunga yeshi xeyli cho'yib qolgan bo'lsa-mu, yanada savadsizdi. U 18 yoshga kirganda ondan savodini chiqardi. Keyin u yana o'r mashinasiga oid bilimlarni o'rgandi. Qaranglar, Stevenson oxiri o'r mashinasini yasadi. Harakatlantiraymi? Sinab baqaylik. Bana iş oldu. Daha bana iş oldu bu.
yaxshi. Həmməylə Steven'ni maqsad yetişdi. Keyin o məsul başqurğuçuluqqa östürüldü. Stevenson, doğru maşinasini yasap yaxşı qıldın. Əndi toxtamay kömür qazğılı bulduğan bo'ldi. Lekin kömürni sırf to'shig'ili bo'lmasa, kezaverib o'ylab qo'ygandan nima foydasi? Bir amal tepib, uni shaharlarga, portlarga to'sh kerakdi. Rastlaydı. Ocaqlarda kömürlər reylisli mağdığan at arıvları bilen toşulattı. Hay arkadaş, işte gerek mağsaatçı. Kömür tağdek düğünüp ketdi. Hey, meni to'liq qiynamanglar. Men bütün kuchimni sarf qilyapman. Buningdan tez mang'anmayman. Boshqa narsaning kuchidan foydalaninglar. Eng tez mang'adigan uloq kelib ishlasin. Sen en tez yuguraysan o. O'r mashinasi deydigan bir narsa bor emasmi? Uğur maşinesini qandaqsiz uloq degili bo'ladi. Uni uloq degil bo'lmamda. Amal tepildi. Bu bulduğan amalken. Çatak yok. Men, anlap dur. Men çokum hor maşinesini atның ornunda harus öğreydiğen kılıp yasap çıkımen. Beykoftan bo'ldi. Emisa onu paravuz deb atamdı. Şundak, paravuz deyli. Buludu, men paravuz yasay. Paravuz atdin kişilik hem tez mağdığan bolsun. Bulandı. Dada, nim qılıvatsa? Robert, paravuz yasaşını tadqiq qıvatdı men. Paravuz demsa? Robert, men kichigimda o'qish imkoniyatiga erishamagan. Sen maktabda yaxshi o'qib, cho'ng bo'lganda menga yordamlash. Angladingmi, Robert? Men çokum sana yordamlashima. Yaxshi. Sürüştürüp gelsek, paravuzni tuncu qitim yasıgan adam Stevenson emas. Belki Richard Kervitki. O hor maşinesi injener etti. O birinci bulup hor maşinesinden faydalanıp paravuz yasaşqa urinib bakkan. O çağdaki hor maşinesi naiti igiz amma sürekli bekmi az tutdi. Kervitki keraksiz gazni turğundan chiqarib etib, otning kuchini ulg'aytib yurib, oxiri kichik tipdagi paravuzni yasadı. 1804 yılı Kervitki namlıq tuncu paravuz dunyaga keldi. Çok aylandı. Sınak mağlup oldu. Kervitki şundan keyin ümidini üzüp paravuz yasaşını bıraklı taşlıp etti. Bu 1812 yılın ma'lum bir gün etti. Hey, Stevenson, Bahram kanadi kömürni paravuz bilan to'shig'ida kirib kelmansa. Nima? Paravuz? Xosgana. Xosgana. Sekiz vagonda tatalamda yo'q, texnik navbatda ko'ramiz. Shundoq. Paravuz o'rilib ketib yurmas. Shundoqmi bir ko'rishga arziydi. Rastlı mağanda qando. Mağdı bu. Mangdi. Rastlı mangdi. Mangdi. Haqiqatan qaltiskanchimi? Ha? Qaltiskan. Lekin sen qo'poldak qiladi. Oy, qaranglar, chatoq chiqdi. Qaraganda paravuz otni o'rnini bosamaydigan o'xshaydi. Paravuz degan bir nima, raskaq kamigidek. Stevenson qandaq paravuz bo'lmamdika? Bo'ladi ekan. Lekin azroq yaxshilash kerak. Paravuz davri hamma yetib keladi. Men ishonch hosil qildim. Stevenson naiti astoydildi. U avval ilgirki paravuzlarning yetersizliklerini tekshirib chiqdi. Kervitki namliq paravuzning porshin bilan chaqning o'rtasiga tishliq chaq o'rnatilgandi. Lekin relis ustidagi chaq tishliq emasdi. Shunga paravuzning vazni yeni ketilsa, chaq bilan relisning surkilishi ozayib, natijada chaq quruq aylanadigan bo'lib qoladi. Poldan
Sot çaq bilen reylisqa chiqqandı. Lekin tishliq çaq bilen reylis tishi o'tirisida surkilish paydo bo'lg'achqa çaq tez aynalmaydi. Stevenson inchiki tadqiq qilib boshqacha bir xil amal topdi. Yani Porsche bilen hareketlengüç çaqning o'tirisidagi tishliq çaqni elib tashlab, ikki çaqni tutashtiruvchi dasta orqali tutashtirdi. Shunday qilib Stevenson bir xil yangi parovozni yasab, uningga sayohatchi deb nom berdi. U chaqlarda Darlington ko'mirkoni bilan Sidirkudun porti o'tirisida reyslik atqarva qatnashni yo'lga qo'ymoqchi. Stevensonning bir jaboda kishilarni reyslik atqarvining o'rniga parovoz ishlatishga ko'ndirdi. Stevensonning sayohatchi nomli parovozi oxiri yo'lga chiqdi. Albatta, mashinist Stevensonning o'zi edi. Havas ko'mir qatlangan 6 vagon, yo'lovchilar tushgan 28 vagon, jami 34 vagon qator tizilib turadi. Hey, sayohatchi nomli parovoz rastilla 34 vagonni tota oladimi? Unda qilganda parqozni portlab ketishi mumkinmi? Pek dehshatli ish bo'ldi-da. Bo'pti. Sayohatchi nomli parovoz ot bilan basishmoqsin. Emse hazır başlayımız. Başlandı. Kaldı. Çok aylandı. Robina, tezek yaptı. Siz mi oldu bu? Rastı emasmi? Atdak tez yuguraydi. Daryoga to'g'ri gap qildi. Tez kelgan bilan to'salg'i bek ko'p. Poyezd yo'q. Poyezd relisda mang'idi. To'salg'i oz. Shuning qaraganda poyezd yana tez mang'idi ekan. To'g'ri gap bo'ldi. Tek çıkamaydı o. Kaldı. Sörküdün bükti. Sayohatchi nomli parovoz muvaffaqiyat qozondi. George Stevenson muvaffaqiyat qozondingiz. Yaxshi qildingiz, sizni tabriklayman. Paravuzning ne kadar afzalligini endi bilgansizlar. Rahmat. Quyuq usti ko'sayda qap-qora bo'lib ketdim. Qap-qora bo'lib ketsam mayli. Sayohatchi nomli parovoz soatiga 20 kilometr mangdi. Bu dunyoda tunji qatim qatnash quroli sifatida ishlatilgan parovozdi. U chog'lar sanoat inqilobi davri edi. Yangi mashinalar to'xtamasdan kashf qilinib, yangi mahsulotlar keyni-keyin ishlab chiqarilib turadi. Lekin ishlab chiqarilgan yangi mahsulotlarni o'tliq qo'shib turishga to'g'ri keladi. Shu sababdan ham tez, ham ko'p qo'shning chorasini tepish kerakdi. Ayni vaqtda Manchesterda to'qimchilik sanoati intayin taraqqiy qilgan bo'lib, ishlab chiqarilgan raqlar harbi yoki paraxod bilan Liverpoolga to'shiladi. Qish kunlari daryo to'nlab ketib, paraxod mang'amaydi. Shuning bilan ular Stevensonni eslab, uning yeniga odam ivatib, uni Manchester bilan Liverpool oraliqiga 51 kilometrlik temir yo'l yasashga taklif qildi. Stevenson oliy maktabni bitirgan o'g'li Robert bilan birlikda loyilab, oxiri Rakita nomli parovozni muvaffaqiyatli yasab chiqdi. Rakita nomli parovozning parqozni yaxshilangandi. Shunga parning kuchidan to'liq foydalanishga bo'ladi. Bu chaqda ular reylis yetkazish uchun o'lchash xizmatini boshlab etdi. Biroq Dada diqqat qiling.
Robert, tahas bol. Yo'q qilish, tez yo'q qilish. Bizga temir yo'l kerak emas. Bizga tez yo'l kerak emas. Tez yo'q qilish. Yo'qoldi. Bizga temir yo'l kerak emas. Bizga yo'l kerak emas. Yo'qol. Tez yo'q qilish. Robert. Stevenson qiyinchilikqa duch keldi. Temir yo'l yasashga qarshi turg'uvchilar ko'p edi. Ba'zilar paravuz turxundan chiqqan iz ziroatlarni qurdirdi, o't afit paydo qildi deysa, yana ba'zilar sog'liq qo'y va mikyonlar paravuzdan o'rkib ketsa, sog'liq qo'yning suti tortilib, mikyonlar tug'maydigan bo'lib qoldi deyishdi. Yana ba'zilar temir yo'l yasalsa, harbi bilan paraxod keraksiz bo'ldi deb qaradi. Qarshi fikrdagilar ko'p bo'lg'achqa parlament temir yo'l yasashga qarshi qaror ma'qulladi. Stevenson temir yo'lning bexatarligini qayta tushuntirib, oxiri odamzod oyog'i tegmagan yerlarda temir yo'l yasashga ruxsat oldi. Lekin u yerlar sapli sosliq edi. Dada, Bu yerlar sapli sosliq ekan. Bundaq bo'lsa, temir yo'l yasag'ilay bo'lmaydi. Dada, burun siz har qanday qiyinchilik yo'liqsingizmi, uni yengib chiqatdingizmi? Robert. Mana endi yiningizdi menba. To'g'ri deding, Robert. Bunday kim men sizgandan bo'laman, dada. Rahmat, Robert. Shundan e'tiboran Stevenson bilan Robert har kuni ertagandan qorong'i tushgacha ishlab, 3 yil deganda oxir temir yo'lni yasab bitirdi. Lekin ba'zilar paravuzning bexatarligiga yanada ishonmaydi. Shunga Stevenson kishilarning paravuzni texnik yaxshi tushunishni ko'zda tutib, paravuz musobaqasi o'tkazish taklifini o'tirg'i qo'ydi. 1829 yili 10 oyning 6 kuni paravuz musobaqasi o'tkazildi. Birincisi Şabalir namlıq, ikincisi Başbiyarus namlıq, yani birisi Nobel bayrağı namlıq paravuzdi. Bak chiroyliqkan. Chempion bo'lsa-da gap yo'q. Cho'qim Nobel bayrog'i namli paravuz chempion bo'ladi. Bu paravuzchi Stevenson bilan Robert yasagan Rakita namlıq paravuz. Bu paravuz bekletgan. Nobel bayrog'i namli paravuz bilan qanday Shunday qanday chempion bo'la olsin? Rakita namli paravuz hargizmi chempion bo'la olmaydi. İkinci günü musabaqa başlandı. 32 kilometr aralıqda o yoq bu yoqqa 20 qatim menish belgilendi. Şabalir bilan Başbiyarus namlıq paravuzdan chataq chiqib, o'rnidan qo'zg'alanmadi. Bu bo'lmadi. Buni qandaqmi paravuz qilib bo'lsin? Nobel bayrog'i namli paravuz bataqi. Qo'zg'aldi. Nima degan bilan Nobel bayrog'i namli paravuzda? Voy, Nobel bayrog'i namli paravuzim bo'lgandi. Yaman bo'ldi. Chataq chiqqanda qiladi. Asta, Nobel bayrog'i namli paravuzmi yapti? Üçüncü günü Rakita namlıq paravuzga növbet geldi. Stevenson, Robert, gayret qilinglar. Rahmat. Kontraya sorma okuyat bu. Dada, tebrikleyme. Paravuz devri ahiri yetib keldi. Şu çağda Rakita namlıq paravuz saatiga 46 kilometr yürüp birinci oldu. 1830 yılı Manchester bilan York aralığında resmi poyuz qatnadı. Keyin Stevenson bilan Robert hamkorlashib, o'zliksiz yaxshilab nurg'un paravuzni yasadı. Shunga Stevenson paravuzning otasi deb ataldi. Angliyaning temir yo'l qatnashi tez taraqqiy qildi. 1850 yili 11 ming kilometrga, 1870 yili 25 ming
kilometrga, 1890-yili 320 kilometrga yetdi. Amerikada 1850-yili 14 kilometrga, 80 kilometrga, 260 kilometrga, 1920-yili 420 kilometrga yetdi. 1854-yili Amerikalik bir Yaponiya generaliga taqdim qilgan sovg'alarning ichida paravuz modeli batdi. 1872-yili Mingjining 5-yili Xinjiang bilan Xinbin oralig'ida birinchi qatim temir yo'l yasaldi. Shu chaqda Rakita nomli paravuzning muvaffaqiyatli yasalganiga 43 yil bo'lgandi. Poyezd kishilarning ajoyib olqishiga erishdi. Ilgari Xinjiangdan Xinbinga berish uchun to'g'ri bir kun ketadi. Poyezd bilan bo'lsa 54 minutda bag'il bo'ladi. Kira qimmat bo'lsa-mu, yanada poyezd qulaydi. Paravuzi bağın sır azıyıp onun o'rnini motorluq paravuz egalladi. Ya'ni elektrik paravuzlarni bor. Sen hammani ko'rgan bo'lsanglar kerak. Xayr xo'sh. Stevensonning paravuz yasagan ishlarini endi uqqansa, uqdim, shundaqmi? Ne ketdi bu? Telefon? Vay. Men. Sen o'zing yolg'iz ne ketding? Men elektrik poyezdda. Elektrik poyezdda? Bu kelgusidagi poyezd azroqni chayqalmaydi. O'rinda o'tirib televizor ko'rgili, telefondagi qilishga ajab qulaylikka. Stevenson hayron qilay aqchon. Hey, men kino ko'raman. Telefonni qo'yib Ha? Poyezdda kino ko'rgil bo'lamdika? Buldika, xo'shamsan. Uyg'urcha ovozli yuqori aniqlikdagi eng nodir filmlarni tushirmoqchi va ko'rmoqchi bo'lsangiz, Suzuk film tor bekitimizga qadam tashrif qiling. Tor bekat adresimiz www.suzukfilm.com. アレクサンダー・グラハム・ベルのお話。遠くの声を聞こう。ベルの電話機って面白い形をしてるのよ。さあ、この次も私と一緒にミームの世界へ。